Yerilde yana gaplarım, eşit dost. Sen hamma narsani ipliydigan, uddalaydigan bo'lasan. Bilasan ne unaqa davomni? Mana beoqibat bo'lishi, yo'q bo'lib ketishi eplayapsan o'zor. Qolgan narsalarni ham eplaysan. Shuning uchun voshim shukrlikka tushma do'st. Bu gaplarimni esingdan chiqarma. O'rtog'im menga ishonadi, eplaysan deb aytdi. Hamma narsani eplayman deganda gazini bosib. Men sen bilanman, o'rtoq. Xolasang, xabar olishni ham o'ylab ko'rma, urinib ko'r, buni ham eplaysan. Chatchama do'st. Sen yaxshi ko'raman.